Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Amerika Qozog'istonni quvvatlashda davom etadi. Gaitini tiklash uchun yillar va milliardlab dollar kerak. Moda olami xotin-qizlar ravnaqi uchun xizmat qilmoqchi. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy manzara. Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Shukullarda Qozog'iston tashqi ishlar vaziri Kanat Saudabayev Vashingtonda bo'lib, AQSh hukumati a'zolari, xususan Davlat departamenti va energetika vazirligi rasmiylari hamda bir necha yirik kompaniya rahbarlari bilan muloqot qildi. Saudabayev Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining bir qismi hisoblanmish Helsinki komissiyasining Vashingtondagi vakillari oldida so'zladi. Helsinki komissiyasining asosiy vazifalaridan biri bu yuqorida nomi tilga olingan tashkilotga a'zo mamlakatlarda inson huquqlari ahvoli qanday ekanini kuzatib borish. Qozog'iston Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining bu yilgi raisi sifatida xalqaro hamjamiyat oldida ulkan va'dalar bergan. Bu davlat uchun nozik bir sinov. Odil Ro'zaliyev mavzuni davom ettiradi. С первых дней независимости AQShda 7 yil elchi lavozimida ishlagan Kanat Saudabayev Qozog'istonning Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotiga rais etib saylanishida AQShning xizmati katta deydi. Tinglovda ishtirok etgan kongressmenlarga bunday ishonch uchun minnatdorchilik bildirar ekan, Qozog'iston tashqi ishlar vaziri uni amaliy ishlar bilan oqlaymiz dedi. Безусловно, Казахстан в качестве председателя Qozog'iston tashkilot raisi sifatida uning asosiy tamoyillari va qadriyatlari asosida ish tutadi. E'tiqod va matbuot erkinligi, qonun ustuvorligi, mustaqil adliya tizimiga alohida e'tibor beramiz. Rivojlangan demokratik jamiyatni barpo etish yo'lini o'zimiz tanlaganmiz. Kanat Saudabayevning aytishicha, Qozog'iston tashkilot raisligidan bir necha maqsadlarda foydalanmoqchi. Inson huquqlari va demokratlashtirish bobida a'zo mamlakatlar orasida diniy va etnik bag'rikenglik keng targ'ib etiladi. Demokratik institutlar saviyasi oshiriladi. Inson savdosiga qarshi kurash kuchaytiriladi. Ayollarning jamiyatdagi roliga alohida e'tibor qaratiladi. Saylovlarni kuzatish mexanizmi takomillashtiriladi, deydi vazir. Helsinki komissiyasi raisi, kongressmen Elsi Hastingsning aytishicha, AQSh Qozog'iston bergan va'dalarni jiddiy qabul qiladi. I believe that promises are meant to be kept. Va'dalar bekorga berilmasligi kerak deb hisoblayman. Qozog'iston hukumati zimmasiga olgan majburiyatlardan voz kechmaydi degan umiddaman. AQSh vakillar palatasi tashqi aloqalar qo'mitasi a'zosi Eni Faliomaveganing aytishicha, ba'zi nodavlat tashkilotlar tanqidiga qaramay, Qozog'iston AQShning eng yaqin hamkori ekanini amalda isbotlab, jahon tinchligiga ko'p hissa qo'shgan davlatdir. And given the time it has taken America to elect its first African American president. Yirik davlatlar minglab yadro qurollariga ega bir paytda Qozog'iston Sovet ittifoqidan meros bo'lib qolgan yadro arsenaldan mustaqillikning ilk yillarida yoqvoz kechdi. Qozog'istondagi qurollar soni Angliya, Fransiya va Xitoy arsenalining umumiy yig'indisidan ham ko'p bo'lganini yoddan chiqarmaslik kerak. Qonunchiga ko'ra, AQShdek yirik demokratik davlat 2 asrdan ziyod tarixida qora tanli insonni endigina prezidentlikka saylagan bir paytda Qozog'iston kabi yosh mamlakatdan qisqa vaqt ichida keskin o'zgarishlarni kutish to'g'ri emas. Kongressmen Nursulton Nazarboyev siyosatini olqishlashda davom etar ekan, Qozog'iston Afg'onistonni qayta qurishga yordamlashish uchun harakat dasturiga ega mintaqadagi yagona davlat deydi. Markaziy Osiyo ishtiroki va yordamisiz Afg'onistonda muvaffaqiyatga erisha olmaymiz. Xususan Qozog'iston mojarolardan boshi chiqmagan davlatga ijtimoiy, gumanitar, ta'lim, texnik, xavfsizlik kuchlari saviyasini oshirish, irrigatsiya sohalarida amaliy yordam ko'rsatgan, deydi amerikalik qonunchi Eni Faliomavega.
Мы сегодня твердо убеждены, что только военными усилиями. Afg'onistonda yolg'iz harbiy kuch bilan tinchlik o'rnatib bo'lmaydi. Xalqaro hamjamiyat gumanitar yordam miqyosini kengaytirishi lozim. Расширение гуманитарной составляющей международных усилий. Tadbirni kuzatgan ochiq jamiyat instituti nodavlat tashkiloti tahlilchisi Jeff Goldsteinning aytishicha, Qozog'iston tashkilot raisligini qo'lga kiritguncha ko'p va'dalar berdi. Hozir ularni bajarish vaqti, deydi u. Vazir Savdobayev inson huquqlarini himoya qilish bobidagi rejalar haqida ko'p gapirganiga qaramay, Qozog'istonda bu borada talaygina muammolar bor. Mustaqil jurnalist va faollar hibsda, gazetalar yopilgan, so'z va matbuot erkinligini cheklovchi qonunlar qabul qilingan. Kanat Savdobayev bu va boshqa muammolarni muhokama etib, unga yechim topish uchun Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti sammitini Qozog'istonda o'tkazishni taklif qildi. Davlat rahbarlari ishtirokidagi anjuman so'nggi bor 1999-yili Istanbulda o'tgan edi. Biroq, dedi ochiq jamiyat instituti vakili Jeff Goldstein, sammit o'tkazishdan oldin rasmiy Ostona konkret muammolarni hal etishda konkret natija namoyish etish kerak. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Mavzuni internetda tahlil qilishda davom etamiz. Amerika va Markaziy Osiyo davlatlari orasidagi bugungi aloqalar bu davlatning mintaqaga nisbatan siyosati bilan ham saytimiz amerikaovozi.com da batafsil tanishingiz mumkin.